Avvalambor Imom Buxoriy hadislariga bag'ishlangan ijodim haqida gapiradigan bo'lsam, o'zim bolalikdan bizni yurtdoshimiz va ulug' imom Imom Buxoriy hazratlarini hadislarini sevib o'qiyman. Aynan ijodimda Imom Buxoriyni hadislar to'plami va mana shu hadislarni o'rni men hayotimda va ijodimda juda katta ulkan bir o'zini ta'sir kuchiga ega, ahamiyatga ega, chunki aynan hadislardagi o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bizga bildirgan o'z ummatiga islom musulmon ummatiga bildirgan hadislari, so'zlari har bitta musulmonga juda ham katta ahamiyatga ega. Xuddi shunday meni hayotimda ham shu narsani o'rni beqiyos. Va undan tashqari ijodimda aynan mana shu ta'sir kuchi sezilarli darajada o'zini bir qandaydir rivojini topdi desam ham bo'ladi. Asosan grafika janrida ijod qilaman va aynan grafikaga tasvirga ko'chgan o'sha ma'nolar insonning qalbi, insonning o'y xayollari, atrofda bo'layotgan barcha voqelik bilan uzviy bog'liq. O'zimda o'sha bir qancha seriya kompozitsiyalarimni ishlashga harakat qildim. Aynan insonni qalbi bilan bog'liq bo'lgan bir qandaydir o'sha ichki kechinmalar, ya'ni qalbni isloh bo'lishi va shu orqali inson o'zini isloh qilishi va atrofdagi insonlarga ham o'zini bir ijobiy ta'sir kuchini o'tkazishga bir o'zimga maqsad qilib oldim ijodimda. Chunki mana biz bilamiz, O'rta Osiyo, Sharq mamlakatlarida aynan san'at juda katta ahamiyatga ega bo'lgan. Bizning o'sha tarixiy binolarimiz, hattoki o'sha kiyimlarga ko'chgan tasvirlar, naqshlar, bu narsa aynan qadim-qadimdan o'sha bizda din rivoj topishi, shu orqali o'sha bir madaniy bir san'atni ham vujudga kelishiga albatta o'zining katta ta'sirini o'tkazgan. Aynan men ham mana shu o'zimizni tariximizdan kelib chiqqan holatda aynan hadis, islom ta'limoti va bizni qadim o'sha san'atimizni rivojlantirish maqsadida o'zimning ijodimda an'anaviy bo'lgan san'atni davom etishni ham maqsad qilib olganman. O'sha binolar haqida ozgina tushuntirish aytib o'tmoqchiman. Aynan o'sha binolarni tasvirlanishida, binolarni o'sha peshtoqlarida, binolarni o'sha tashqi ko'rinishida aynan san'atni ahamiyati juda beqiyos bo'lgan. Oddiygina o'sha tug'ilgan go'dak beshikda yotar ekan, to yurish vaqtiga, oyoqqa turish vaqtiga kelgan o'sha 2 yosh, 2.5 yosh vaqtgacha ana shu beshikka qarab beshikda yotgan vaqtida aynan o'sha xonadagi o'sha naqshlar, peshtoqlardagi shakllar, mana shu narsani qadim o'sha ota bobolarimiz bu narsani o'sha insoniyatni ruhiyatiga, qalbiga ijobiy ta'sirini yaxshi anglab, aynan mana shu narsani shu san'atni shakllantirishgan. Shu o'rinda aynan mana shu tasvir, ya'ni san'at islom ta'limoti, hadis ta'limoti bilan bizning mamlakatlarimizda qadim-qadimdan o'zini bir ulkan ahamiyatga ega bo'lgan va bu hozirgi kungacha insonlarga, butun o'sha islom ummatiga o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatib kelmoqda.